Assalomu alaykum. Barchasi Singapur O'zbekiston o'yini haqida. Bugun 16:45 Singapur O'zbekiston. Bugun Jahon chempionati 2022 saralash doirasidagi Singapur O'zbekiston uchrashuvi bo'lib o'tadi. Vadim Abramov boshchiligidagi terma jamoamiz Toshkent vaqti bilan soat 16:45 da Singapurdagi milliy stadionida maydonga tushadi. Hakam mazkur o'yinni xitoylik hakamlar guruhi boshqarib boradi. Bosh hakam Shen Sinhao. Unga qanotlarda hamyurtlari Song Xiongun hamda Jiang Cheng yordam berishadi. Zaxira hakami Jiang Lei. O'zaro o'yinlar shu kunga qadar bu jamoalar o'zaro 2 bor to'qnash kelishgan. Jahon chempionati 2010 saralashi doirasida kechgan bahslarning birinchisi Singapurda kechgan va unda terma jamoamiz 7-3 hisobida g'alabaga erishgan. Jamoamiz safida Timur Kapadze, Viktor Karpenko, Server Jefarov, ikki bor Vitaliy Denisov, Aziz Ibragimov va Maksim Shatskix mezbonlar darvozasiga gol urishgan. Toshkentdagi bahsda Aleksandr Geynrix tomonidan urilgan yagona gol jamoamizga qiyin g'alabani keltirgandi. Keyinroq FIFA bu bahs natijasini bekor qilgan va Singapurga 0-3 hisobdagi texnik mag'lubiyatni yozgan. Bunga sabab Singapur safida maydonga tushishi mumkin bo'lmagan futbolchi o'ynagani sabab deya ko'rsatilgan. Demak, O'zbekiston ikkala o'yinda ham Singapurni mag'lub eta olgan. To'plar nisbati FIFA hisob kitoblariga ko'ra 10-3. Aslida esa Singapur darvozasiga 8 bor gol urganmiz va 3 ta to'p o'tkazib yuborganmiz. 2008-yil 2-iyun, Singapur O'zbekiston 3-7. Shu yilning 7-iyunida O'zbekiston Singapur 1-0, 3-0 texnik mag'lubiyat. Gol Aleksandr Geynrix 80-daqiqada. Guruhdagi vaziyat. D guruhida 3 turdan so'ng Saudiya Arabistoni va Singapur 4 ta ochko bilan peshqadam bo'lib turishibdi. O'zbekiston hamda Falastin hisobida 3 ta ochko bor. 2 ochkoga ega Yaman guruhda hozircha so'nggi o'rinda bormoqda. Bugun O'zbekiston safarda Singapur mehmoni bo'lsa, Saudiya Arabistoni Falastinga qarshi safarda o'ynaydi. Terma jamoa o'yinga tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Biroq bugun Toshkent vaqti bilan 16:45 da Singapur hamda O'zbekiston terma jamoalari o'rtasida Jahon chempionati 2022 saralash uchrashuviga start beriladi. Terma jamoamiz ushbu bahsga tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Olgan ma'lumotlarimizga ko'ra, kechagi kechki ovqatdan so'ng futbolchilar bilan Singapur terma jamoasining o'yini tahlil qilingan. Vadim Abramov shogirdlariga raqibning kuchli va kuchsiz tomonlari haqida batafsil ma'lumot berdi. Bundan tashqari futbolchilarimiz hozircha faqat mehmonxonada mashg'ulot o'tkazishmoqda. Bunga ob-havoning noqulayligini sabab sifatida ko'rsatishimiz mumkin. Singapurdagi xodimlarimizning xabar berishicha, ayni damda futbol o'tkaziladigan shaharda havo harorati 33 daraja issiq. Buning ustiga namlik 60% ni tashkil etmoqda. Davron Fayziyev: Singapurni outsiderlar qatoriga qo'shishingiz mumkin, ammo taniqli sharhlovchi UFA matbuot va media departamenti rahbari Davron Fayziyev Singapurga qarshi bahsdan oldin ushbu uchrashuv haqida saytimizga kichik intervyu berdi. O'zbekiston terma jamoasini qiyin bahs kutib turibdi. Birinchi turdagi mag'lubiyat sabab endi ochko yo'qotmaslik kerak. Singapurga qarshi bahs qanday kechadi deb o'ylaysiz? Birinchi navbatda xohlardimki, futbolchilar 5-0 hisobidagi g'alabadan so'ng xuddi Yamanga qarshi bahs bo'lmagandek avvalgi kayfiyat bilan maydonga tushsin. Chunki Singapur avvallari kuchli jamoa bo'lmagani sabab futbolchilarni biroz chalg'itib qo'yishi mumkin. Biroq Vadim Abramovning kuchli jihatini hamma yaxshi biladi. U futbolchilarning ruhiyatiga kuchli ta'sir ko'rsatadi. Singapurni outsiderlar qatoriga qo'shishingiz mumkin, ammo aslida jamoa normal darajada o'ynayapti. Vadim Abramov yigitlarni ruhan to'g'ri yondashtira olishi kerak. Singapur dastlabki 2 turda 2-dan gol urishga muvaffaq bo'ldi. Raqibning o'yini haqida nima deya olasiz? Ularning o'yinini chuqur tahlil qilib bera olmayman, chunki Singapurning bahslarini muntazam tomosha qilayotganim yo'q. Buning ustiga bitta 2 o'yindan xulosa chiqarib bo'lmaydi. Bu avvalgi Singapur emas. Aslida mamlakatning o'ziga nazar tashlasak, ular maksimal darajada yuqoriga intilishmoqda. Texnologiya, intizom, zamonaviylik. Xuddi shu narsani futbolda ko'ryapmiz. Yangicha yondashuv zamonaviy jamoa. To'g'ri, bu yerda talantlar ko'p emas, biroq ular yon atrofdagi iqtidorlarni izlab topib tarbiyalashmoqda. Hozirgi kunda jamoa zamonaviy va tartibli ko'rinishga kelgan. Biroq O'zbekiston daraja jihatidan kuchli va navbatdagi bahsda shu darajani ko'rsatib berishi kerak. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi terma jamoa uchun charter reys tashkil qildi. Bundan naf bormi? Agarda shu charter reys bo'lmaganda Singapurga 7 soatda emas, taxminan 13-14 soatda yetib kelgan bo'lardik. Tiklanish va shunga o'xshash jarayonlar qiyin kechgan bo'lardi.
Charterda esa futbolchilar dam olib, uxlab erkin kelishmoqda. Abramov haqida to'xtalsak, uning uslubini tajovuzkor deya olasizmi? Tajovuzkor emas-ku, tajovuzkor deganda ko'z oldimga Atletico keladi. Umuman bo'shliq qoldirmaydigan, keskin o'ynaydigan jamoa. City shaharliklarni faqat hujumda tajovuzkor deyish mumkin, biroq inglizlar va Abramov jamoasi Madrid klubi kabi suyakka suyak o'ynamaydi. Atletico pressing va to'pni egallashda ham juda faol. O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari bilan birga Singapurga uchyapsiz. Yigitlarning kayfiyati haqida nima deya olasiz? Kayfiyat tushkun emas, biroq haddan tashqari ishonch ham zararga ishlashi mumkin. Umid qilamanki, bu narsa yo'q. Vadim Abramov bu haqida matbuot anjumanida futbolchilarga ham aytganiga ishonchim komil. Singapur Yamanga nisbatan tartibliroq. Buning ustiga tropik iqlimda o'ynaladi. Bu jamoaga jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak. So'nggi savol, samolyotda uchishdan qo'rqasizmi? Hozirgina kamarni taqib olganingizga shu savolni berishga qaror qildim. Shunchaki kamar taqish kerakligini ko'rsatuvchi chiroq yonda. Men ham Singapur kabi tartibli bo'lishga harakat qilyapman. Buning ustiga qo'nish vaqti bo'ldi. Bu paytda kamarlarni taqish lozim. Umuman olganda samolyotdan umuman qo'rqmaydigan insonni uchratmaganman-u, qo'rqish darajam boshqalarnikidan baland emas deya olaman. Xotirjamman. Kuladi Davron Fayziyev. Abramov armiyasi Kamdiab Muhiddinov va saqich chaynash taqiqlangan Singapur. Safardagi dastlabki kunimiz haqida. O'zbekiston terma jamoasi 14-oktyabr kuni kunduzgi soat 11:00 da Singapurga uchib ketgandi. Parvoz davomida Aziz Haydarov tez-tez futbolchilardan xabar olib turgan bo'lsa, UFA media departamenti rahbari Davron Fayziyev bizdan hol-ahvol so'rab turdi. Aytgancha terma jamoamiz futbolchilari ba'zi kishilar aytganidek mas'uliyatsiz emas, aksincha tartibli ekanligini guvohi bo'ldim. Ular tushlikni tanovul qilishi bilan o'rnidan turib, harakat qilishga, taomni hazm qilishga intilishdi. Shundaylardan biri Eldor Suyunov oldimizga kelib, biz bilan biroz suhbat qurishga qaror qildi. Suhbatimiz davomida O'zbekiston terma jamoasi o'rin olgan guruhdagi vaziyatni, raqib bo'lmish Singapur o'yinlarini biroz tahlil qildik. Orada do'stimiz va hamkasbimiz bo'lgan Shahboz Beg'amov ham eslab o'tildi. Suhbat yakunlangandan so'ng vaqtimizni yanada unumli o'tkazish uchun futbolchilar bilan intervyu uyushtirishga harakat qildik. O'rindiqlar oralab oldinga o'tayotganimda Odil Ahmedov yosh o'yinchilar bilan suhbatlashib, ularga ishonch bag'ishlayotganini, ba'zilar kitob o'qiyotganini, yana kimlardir musiqa tinglab bor e'tiborni Singapurga qarshi bahsga qaratayotganini ko'rdim. Futbolchilar o'yindan oldin emas, keyin intervyu beramiz deya bizni o'z joyimizga qaytarishdi. Lekin taslim bo'lmadik va milliy terma jamoaning yangi vakili Kamtar va Kamgap Sharof Muhiddinov bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ldik. Navbatdagi nishonimiz Davron Fayziyev bo'ldi. Bu inson intervyu oluvchilarning orzusi hisoblanadi desak adashmaymiz. Chunki unga savolni chala bersangiz ham javob to'liq va undan ham ko'proq bo'lib qaytadi. Buning ustiga u adabiy gapirish va intervyuni oqqa ko'chirishda katta yordam beradi. Davron Fayziyev bilan intervyuni samolyot qo'nishiga yaqin yakunladik. Havo kemasi uchuvchilari sa'y-harakatlari bilan samolyot Singapurga muvaffaqiyatli qo'ndi. Uchoq eshigidan chiqishimiz bilan xuddi saunaga tushib qolgandek bo'ldik. Men ob-havo haqida gapiryapman. Bu yerda juda issiq va namlik yuqori darajada. Toshkent vaqti bilan 19:00. Singapur vaqti bo'yicha 22:00 da futbolchilar alohida, jurnalistlar alohida avtobuslarda Holiday Inn mehmonxonasiga yo'l oldik. Hamkasbimiz iltimosi bilan jurnalistlarni manziliga eltgan haydovchi tezroq yurib, milliy terma jamoani kutib olishimizga imkon yaratdi. Saytimiz orqali foto va videolarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Mehmonxonada terma jamoani o'yindan oldingi matbuot anjumanida ishtirok etgan Timur Kapadze kutib oldi. Bundan tashqari Odil Ahmedovning ashaddiy muxlisi uni mehmonxonada kutib turgan ekan. Qizig'i o'zbekistonlik emas, balki Xitoy fuqarosi edi. Terma jamoamiz sardori charchaganiga qaramasdan uzoq yo'l bosib kelgan muxlis bilan suratga tushdi va u ko'rsatgan rasmlarga dastxat qo'yib o'z futbolkasini sovg'a qildi. Shundan so'ng futbolchilar tezlik bilan xonalariga joylashtirildi va kechki ovqatga yuborildi. Biz ham kechki ovqatni yakunlab, futbolchilar kabi uni hazm qilish uchun biroz sayr qildik. Singapur ko'chalari toza, ozoda, binolari baland va chiroyli. Uchishdan oldin mamlakat qonunidagi ba'zi muhim ma'lumotlar bilan qiziqqan edim. Bu yerda jamoat joylarida tupurish, saqich chaynash mumkin emas. Chekuvchilar uchun esa maxsus yo'lakchalar ajratilgan. Soat 22:00 dan so'ng ko'chada 2 kishidan ko'proq bo'lib sayr qilish taqiqlanadi. Haqiqatan ham Singapur aeroportidan to mehmonxonaga borgunimizcha ko'chada biror kishini ko'rmadim. Tungi sayrni yakunlab mehmonxonaga qaytdik va mahalliy vaqt bilan tongi soat 6:00 da siz o'qiyotgan ushbu gaplarni yozib tugatdim. Bizni bugun juda muhim bahs kutyapti, biroq Davron Fayziyev aytganidek xotirjamman.
Jahongir Fayzullayev va Jasurbek Aslanov Singapurdan Chempionat Asia sayti o'quvchilari uchun maxsus. Fikringiz qanday? O'zbekiston terma jamoasi safarda Singapurni mag'lub etishni uddalay oladimi? Fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiring.